Mendan 3 ta go'shtli, qo'y go'shti. Davay, ketdik. O faqat orqa kapotda ketasiz. Ha bo'ldi, haydang uni. To'rtta ham yonmaysin, men ham mana qo'shaman. Unamadi. Ukam yaxshi bola, prosta hazlashib qo'yamizda, aka yotib ketaman desa ham unamaymiz baribir so'zi. Siz asli ashnaqamiz, unamaymiz. Kecha ikkita qo'y ham yuklaganman lekin. To'rt ustiga yotqizam. Ammo yomon ko'z dolagan, o'g'ri. Bu narsa-chi. Men prosta ishxonadagilar bilan shuna hazil-huzul qilib ham yurish kerakda, faqat ish, motorni qil, moni qil, oni qil deya. Albatta ketyapmiz. Bugun shanba, qo'y go'shti somsa yeydigan nimamiz, kunimiz, haftaning oxiri. Kimdir mol yeydi, kimdir qo'y yeydi. Maydonda hojakan somsa oladi. Endi buni YouTube ga qo'ysang bo'laveradi-da, TikTok ga qo'ysang bo'laveradi. Mana endi Instagram ga uzoq video bo'ladi. 938 a soy akalar, soy. Mana shu joylar men uchun eng qadrli joylardan bittasi akalar. Hozir men o'tib olsin-da hozir mana. Hozir mana zapravka bo'lib qoldi. Gaz zapravka bor. Keyin domlar tushib ketdi. Shu joyda ishlaganman akalar, soyda bo'yida ishlaganmiz. Где-то necha yil? 2005-6 yil ishlaganman kamida. Bo'ydali davrlarimiz mana shu yerda o'tganda biz qaranglar. Mana shu joy biz ishxonamiz bo'ladi. Soyda bo'yida yuvinardik kechqurun ish tugatdi. Va binolardan endi asar ham bo'lmadi. Zapchas do'kon bo'lardi. Mantella degan 2 etajlimidi, 2 qavatlimidi? 2 qavatlimi bo'lardi mana. Короче, shu yerlarda yurganmiz. Mana yerda ostanovka bo'lardi bitta, katta magazin bo'lardi mana yerda. O tunnellar ishlardi u yerda, mana yer osti o'tish joylari. Shunaqa qilib yurardik shu joylarda endi. Ukaxon, diqqatome. Charcham. Mana bizni maydon ko'chalar. Jenshin apteka bo'lmadi. O, eskidan yoshligida. Haydi, nimaga oldimizda mashina. Ammo shu yerdagi bozorchi ham eskidan bor-a, yo'qolmaydi, ammo hamma yo'q bor kelsang. Ashi soyda ishlagan paytimizda Navoiylar ham bor. Mahamni masjidchi ham turibdi. Moshidga aylar. O do'konlar ham go'zal bo'lib ketdi. Qassobxona, shashlikxona zo'rlik. Zamin masalalar. Mana shu yerda ham shashlikxonani qasam maqtashyapti, lekin hech yeb ko'rmadik. Bekiymi bugun? Ochiq. To'g'risi yeb ko'rmadik. Qo'y go'shtidek 60 ming, 70 ming dedi. Bitta qo'y go'shti shashligi bor ekan, mana shu go'zal deyapti. Hozircha somsa yeb turaveraylik. Shashlikka ham navbat keladi. Akani o'rniga qo'ying. Ha, mana aka o'zi telefon qildi-yu, men chiqyapman dedi. Ha, mana shu yerga qo'yamiz dedi. Bo'ldi. Ichkari mashina bo'lyapti-da. Odam ham ma'na bo'lib ketdi o'zi. Odam ko'p ekan. Mana shu yerga qo'ying. Biz tushib olamiz. Voy. Oxiriga kelgan mana odam o'chirdi. Maydon somsaxona kelsanglar abid qilamiz billa.